odatda intervyudan keyin ko'rsatuvni tugatayotgan paytimda mehmonim to'g'risida hech narsa gapirmayman bu mana shunaqa qoida manda bor lekin bugun bu qoidani sal o'zgartirmoqchiman chunki bugungi mehmon aynan vest minstr universitetini prorektorini gaplari manga ham yoqdi aun frans nihoyatda bir samimiy inson ekan va eng yoqqani bu unga o'z orzuyim to'g'risida aytganimda bu orzu to'g'risida yaqinda professional degan ko'rsatuvda my telekanalida ham aytgavdim ya'ni kelajakda xudo xohlasa o'zbekistonda xususiy universitet ochish va shunaqa sharti bilanki u yerda faqatgina qaysi o'qituvchilar bo'lishi shart oksford kambridj yel stamford garvard universitetlari yevropanin eng ko'zga ko'ringan universitetlari masalan mm, fransiyadagi sarbon universiteti va nobel mukofotini sovrindorlari o'sha yerda dars berishi kerak shunaqa bir niyatim bor xudo xohlasa va sekin sekin mana shu niyatni amalga oshirishni man boshlaganman shunga yarasha o'z harakatlarim bor mana shu orzuyim to'g'risida alanga gapirganimda mana sizlar eshitdinglar u aytdiku mani esa boshqacha orzuyim bor aynan o'zbekistonni professorlarini va talabalarini oksford cambridje yel stanford garvard universitetlariga qolaversa yevropani eng ko'zga ko'ringan universitetlariga masalan fransiyani sarbona universitetlariga va nobel mukofotini sovrindorlari uchun ma'ruza o'qishga yuborish manga bu orzu juda ham yoqdi aytishadiyu orzuga ayb yo'q balkim bordir chunki bu orzu kimda bo'lishi kerak faqat manda va anfransdami yoki sizdahammi nima deb de o'ylaysiz balki mana shu orzularni amalga oshirishda işte, ikki kishi sal kamlik qilar balki siz ham mana shu orzularni amalga işte, oshirishda o'z hissangizni qo'shasiz shu to'g'risida o'ylab ko'ring ko'rsatuvimiz tugadi salomat bo'linglar